Savol. Namozda qo'l qayerda turish haqida qanday sahih hadislar kelgan? Shu haqida ma'lumot bersangiz. Qo'lni namozda biz hozir qo'yganimizdek, o'ng qo'lni chap qo'lning ustiga qo'yib, ikkalasini kindik ostiga qo'yish payg'ambarlarning sunnatidandir degan Hazrati Ali'dan mavquf bo'lgan hadis bor. Mana shu hadisni bizni Hanafiylar olgan. Boshqa müştehitler kolunu kindik üstüge koyuşlikini agen. Bazıları kolunu bağlamasından ikide tamamen taşap duruşunu agen. Bazıları kökürekke koyuşunu agen. Ve bir arta sahih hadis yok. Bir arta sahihmez. Hammasi de illet var. Mesela kolunu kindik üstüge koyuş hadisi mursal. Mursal degeni sahabani ko'rmagan odam Rasulullohdan deb rivoyat qilgan. Sahabani ko'rmagan o'zi. Ya'ni ortada sahaba yok. Ya sahabani ko'rgani sahaba yok ortada. Masalan deylik, bir tabi'in Rasulullah sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar degan. O'zi Rasulullohni ko'rmagan. Qana qilib rivoyat qilyapti? Buni mursal hadis deydi. Mursal bu ham zaif. Qo'lni ko'krakka qo'yish mana bu halqumning oldiga qo'yish Qur'oni Karimdagi oyatni dalil qiladi, lekin amalda hech kim bu ishni qilmaydi. Qur'oni Karimda Alloh taolo fasollili robbika vanhar degan. Robbingiz uchun namoz o'qing va qo'lingizni nahringizga qo'ying degan ma'nosi ham bor shuni. Bizni Hanafiylar nima degan bu oyatni ma'nosini fasollili robbika ayda al-adha qurbonlik namozini hayitini o'qing va qurbonlik qiling deb ma'no aytadi bizni Hanafiylar. Boshqa mujtahidlar buni namoz o'qing, namozda qo'lingizni nahringizga qo'ying deydi. Lekin bunga amal yo'q. Dalolati zonniy deydi shuni usulga ko'ra. Demak, umumiy ma'noda hisoblab ko'rsangiz, Hazrati Ali'ga mavquf bo'lgan hadisning quvvati nargilardan ustun turadi bizni Hanafiylar nazdida. Demek ki mursaldan mavkuf üstün tıradı. Kim düşündü? Hiç kim düşünmedi. Çünkü ki mecburenmezsiz. Demek ki bu usulü işi bu. Siz bilen bizge ne mi muhum? Hanefi mezhebinin iştihadına göre biraderliğimizin müstahkemleydi mi? Amal kılavuraylık. Mabada şu meselede tartışmakçı bulsa kesin yüzüme yüz. Haklısı ot kızıp koyamak, haklısı tır kızıp koyamak. Yani onu bahsini mutahassıslar kıladı. Sizga o'xshagan birodarlarimizga buni tashab bu zaif, bu bo'lmaydi deyishdan nima maqsad? Nima narsani ko'zlayapti ular? Nima yutuq bor? O'zingiz aytingchi. Illo musulmonlar o'rtasiga ixtilof solish uchun qilinayotgan ish. Endi ko'ryapsizmi kim ixtilof solayotgan ekan? Biz qiynalib ketyapmiz, og'zimiz charchab ketyapti. Hoy, bular oddiy masalalar. Bularni qo'zg'ama. Qilsang qilaver uyingda. Nima qilasan jamoatga olib chiqib buni musulmonlar o'rtasiga ixtilof solib. U ham birodar. U ham do'stimiz. U ham Allohni yaxshi ko'radi, Rasulni sevadi, sahoba uchun jonini beradi. Lekin yonidagi birodarini nima uchun ixtilofga san zaifsan mavzu deyapti? Nimaga? Shuni yig'ishtirish kerak birodarlar. Dalil o'laroq o'sha kitobda hammasini tafsilotini keltirganmiz. O'sha dalil qo'lni qayoqqa qo'yish to'g'risida sahih rivoyat yo'q. Hammasi zaif. Lekin fuqaholar qaysi birinidir oladi-da. Bizda Hanafiylar Hazrati Ali'ning mavquf hadisini olgan. Ali radhiyallohu anhu jumlani tuzarkanlar sunnatdan deganlar. Payg'ambarlarning sunnatidan hisoblanadi. O'ng qo'lni chap qo'lning ustiga qo'yish va ikkisini kindik ostiga qo'yish deganlar. Bitta ular e'tiroz bildirayotgan zaif nuqta Ali'ni o'zi aytyapti. Rasululloh aytdi demayapti. Lekin bizi Hanefiler ne deydi? Ali dik zot bunaqa gapni o'zidan to'qib gapirishi mumkin emas. Biz hammamiz ittifoq qilganmiz axir sahobalar sodiq yolg'onchi emasligiga. Xossatan Ali yolg'on gapirishi mumkinmi? Dindan desa, sunnatdan desa, payg'ambarlarning odatidan desa, payg'ambarning gapi desa, sahoba gapirsa biz ishonamiz unga. U jumlatan mavquf Ali'ye tohtagan bolsa da
manası marfu deydi bunu. Resulullah aytganlari aniq ki Ali aytibdi. Faqat jumla tuziyotganda payg'ambarimiz aytdi demayapti xolos. Shu zaifligi. Nargi mursaldan kuchlik turadi. Mursalda tobiin sahobani ko'rmagan, Rasulullohni ko'rmagan, Rasulullah aytdi deb olgan. Undan tashqari ularning sanadida ham illat bor. Biz ularni ta'na qilmayapmiz. Masalan, Malikiylarda qo'lni ikkalasini yonga tashab olishadi. Nimaga desa, chunki sahih rivoyat kelmagan deydi. Asli qo'l qanday qandoq turish kerak? Ikkita yonga osilib turish kerak deydi. Bog'lash haqidagi hamma rivoyatlar zaif deydi. Ularni ham usuli. Nima qilamiz? Hurmat qilamiz. Lekin bu sunnat amalini deb o'rtamizda ixtilof bo'lishligiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Bizda ko'zlangan maqsad birodarlik ruhini shakllantirish. U ham namozxon, siz ham namozxon bo'ldi, namoz o'qiylik. Janjal qilib, to'polon qilib, bir-birimiz bilan urushib, poyiz ketib qolsa, qop ketamiz. O'shaning uchun biz kemaga chiqishimiz kerak, to'g'ri yo'lga yurishimiz kerak, ixtiloflarga barham berishimiz kerak. Tashakkur.